Moshinangizni jarima ballarini ishonchnoma bilan bergan odamingizga o'tkaza olmayapsizmi? Bizada hozir bitta muammoni shunaqa yechimini topdik, eshitsangiz hayron qolasiz. Sug'urtalari bor, ichida ko'rsatilgan o'sha odam, hamma narsa joy joyida, lekin sug'urtangiz yo'q deb chiqayotganligi uchun o'tkaza olmayaptilar jarima ballini. Man so'radim, uni o'zgartirdingizmi, buni o'zgartirdingizmi, hamma narsani o'rganib 15 minutdan keyin aniqlashimiz bo'yicha mashinani texpasportini almashtirganlar xolos. Mashinani davlat raqami o'zgarmagan, egasi o'zgarmagan, bir dona texpasportni almashtirgani uchun 20 kundan beri nima muammo bo'lyapti, nega o'tkazolmayapman degan savol bilan o'zlari qiynab yuribdi. Keyin zudlik bilan yangi sug'urtani qilib berdik, yangi olingan texpasport bo'yicha yechimi tayyor bo'ldi. Muammoni yechganimizdan keyin akani fikrlarini o'zlaringiz eshitdingizlar. Chiqmayapti страхование deganimdan keyin shu Hasan aka yordam berdilar. Ya'ni muammoni asosiy negizini topib berdilar. Endi o'zlari mutaxassis sifatida baribir chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deganlarda, Hasan aka o'zlari mana страхования ni boshqatdan olib berganlaridan keyin Safe o'tib ketdi. Sug'urta masalalarida yordam kerak bo'lsa, tayyormiz. Videoni yaqinlarga jo'natish esdan chiqmasin.